Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana xudo xohlasa navbatdagi konteyner materialdan qurilgan zdaniyani tom qismini bitiryapmiz. Ko'rib turganlaringizdek bir tomonlama suv ketadigan holda qilindi. Xudo xohlasa mana ishlarimizni oxirgi jarayonlari ketyapti. Xudo xohlasa mana yengilroq, arzonroq variantda degan akalarimizga xudo xohlasa shuna qilib chiroqli qilib tom naveslarni qurib beramiz. Konteyner mahsulotlarimiz hozir yangi emas, hamma biladi. Ko'rib turganlaringizdek ustiga tunika yopishga tayyor holatga olib keldik. Kraskalarigacha qilingan holida, tayyor holda xudo xohlasa o'rnatildi. Kimga mana shunaqa ishlar kerak bo'lsa, video jarayonida nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekistonning 12 ta viloyati bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Xizmatlarimiz arzon va sifatli bo'ladi. Xudo xohlasa uyda egasidan hech bir talab qilinmaydi. Faqat zakaz beradi. Zakaz misol joyi o'lchanadi, hisob-kitob qilinadi. Shu chiqqan summasini bersa bo'ldi. Mana xorilari ham chiroyli holda, mana kiradigan joyida tepalariga xorilarni qo'yib, darvozaning ustiga hamma yo'q xudo xohlasa konteyner materialdan bo'ladi. Bu yengil o'tiradigan material bo'lgani uchun bemalol hijolat olmasdan anaqa qilib bo'laveradi. Foydalansa, bozor profilidan ham arzon, ham xudo xohlasa sifat bo'yicha ham tenglashadigan material konteyner profillari ko'rib turganlaringizdek juda chiroyli holatda o'rnatilgan. Hozir bu yangi emas, O'zbekistonda har joyida shu konteyner materiallardan foydalanilyapti. Agar biz Qoraqalpoqdanmiz, bizga uncha qimmatlashib ketmaydimi deydigan akalar bo'lsa, faqat yo'l kira puli qo'shiladi. Uzoqqa bo'lsa, yaqinga bo'lsa, yo'l kira jinda ekonomika bo'ladi. Misol shuni hisobigacha arzonroq tushishi mumkin vodiy bo'ylab, lekin voha bo'ylab qilinadigan joylariga endi yo'l kira qo'shilib qoladi. Xudo xohlasa o'ja bilinadigan darajada qimmat bo'lib ketmaydi. Kimga shunaqa ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Har qanday joyda bo'lishidan qat'iy nazar hisob-kitob qilib summalarni aytiladi. Xudo xohlasa kelishgan holda ish boshlaymiz. Chiroyli holatda bitirib, egasiga topshirib, xudo xohlasa duosini olib ketamiz. Bundan tashqari katta-katta zdaniyalar